M6 Studio va Method Animation taqdim etadi. Kichkina Nikola. Ssenariy mualliflari Rene Goscinny va Jean-Jacques Zinti. Продюсерлер Натали Альтман, Атон Сумаш, Алексис Ванар, Лилиан Эш, Тарпас Чакраварти. Бастакор Александр Азария. Режиссер Арно Бурон. Хамьон. Тезрок кеч кольяпмыз. Секин рок, шум текелер. Кечирин ханым. Ой, қарайлар, хамьон. Кімдір оны түшіріп қойган? Ой, ішіде пулиян бар екен. Оны нима қыламыз? Нима қыламыз дегенің немасы? Мен оны топып алдым. Ой, біз үш кіші едік, демек хамамызнікі. Ғырамлық қылма. Майлы, разыман. Кейінрақ болышамыз, болмаса мәктепке кеч қаламыз. Mana, hammaga 3 tangadan. Muzqaymoqqa bemalol yetadi. Men esa paqildoq olaman. Hoy, nima qilyapsizlar? Hech nima. Voy, bu oyimning hamyoni-ku? Ahmoq, biz uni topib oldik. Sen kimni ahmoq deding? Ichida rosa ko'p tangasi bor ekan. Endi hammasi bizniki bo'ldi. Dada, menga faqat qog'oz pul beradi, tangani keragi yo'q. Ularni qaytarishingiz kerak. Nega ekan? Shunga hamyonni o'zlaringda olib qolsalaring, egasi sizlarni o'g'irlikda ayblashi mumkin. Axir uni topib oldik-ku. Nimadir topib olib, egasiga qaytarmasangiz o'g'ri bo'lib qolasizlar. Dadam politsiyachi, u shunaqa degan. Mana Nikola, ular menga kerak emas. Menga ham ola qol, hamyonni sen topganding. Kech bo'ldi, endi sizlar sheriksiz. Uni o'sha yerda qoldirsak bo'lar ekan. Boshqasi o'g'irlasin debmi? Yo'q. Uni mahkamaga borib berish kerak. To'g'ri aytding, Rufus. Uni olib dadangga bera qo'y. Yo'q, bunga rozi emasman. Sherik bo'lishni istamayman. Nima, yurmaysizlarmi? Politsiyaga uchta bo'lib borishimiz shartmi? Ha, agar uydagi tushlikka kech qolsam, shirinlik yeyishdan mahrum qilishadi meni. Undan ko'ra qo'rqaman deb qo'ya qol. Kim qo'rqoq menmi? Yana bir qaytarchi. O'zing yolg'iz borishdan qo'rqyapsan-ku. Shu ham gap bo'ldi-yu, qo'rqayotganim yo'q. Unda isbotla. Ko'ramiz. Qo'rqmasligimni ko'rsataman. Sizlar esa qo'rqoqsizlar. Oyi, dada, yuringlar politsiyaga boramiz. A? Nima bo'ldi, gapir. Hamyon topib olgandim. Agar uni topshirmasam, o'g'irlikda ayblashadi. To'g'ri, Nikola, birovnikini olish kerak emas. Qani ko'rsatchi? Bori shumi? Kamku? Buni politsiyaga eltish shart emas. Uni pul yig'adigan idishingga solib qo'ysang bo'lar. Yo'q, dada. Hamyonni politsiyaga topshirish kerak. Xo'p, yaxshi, yaxshi. Hoziroq. Menimcha, dadam ham politsiyaga borishdan qo'rqyapti. Barakalla, tabriklayman. Halol bola ekansan. Rahmat, janob. Dadam o'zingga olib qola qol degandi, lekin men politsiyaga topshiraman dedim. Nima? Men
Hamyon egasini qanday topasiz? Avval biroz kutamiz. Bir yil davomida hech kim so'rab kelmasa, u seniki bo'ladi. Egasini topish uchun ish ochmaysizlarmi? Ha, albatta. Barmoq izlarini ko'ramiz. Keyin tushirib qoldirilgan joyini ko'zdan kechiraman. Qoyil. Ishonchim komil, dadam hamyon egasini albatta topadi. Kim bilsin, kecha senikida butirbrodimni kim olganini aniqlay olmadim-ku. Albatta-da, chunki uni o'zing yeb qo'yib, qachon yeganingni eslay olmading. Hech qanday daliling yo'q. Hoy. Ana u. Salom, dada. Dada, tergov nihoyasiga yetdimi? Tergovmi? Hali davom etyapti bolalar, sabr qilinglar. Xuddi butirbrodimga o'xshadi. Endi 100 yil kutish kerak. Nega hushtak chaldingiz, tinchlikmi? Men emas. Unda kim chaldi? Hech kim. Yo'lingizda davom eting. Sizlarga kelsak, uni topib olgan joyingizni menga ko'rsating. Hamyon egasini topishimiz kerak. Ha. Ha. Ehtiyot bo'l, Alses, bu yerda dalillar bo'lishi mumkin. Rufus haq, hech nimaga tegish kerak emas. Kechirasiz, janob, aylanib o'tishingizga to'g'ri keladi. Bu yerda tekshiruv olib borilyapti. Biror yangilik bormi? Aynan shuni ustida ishlayapmiz. Ha, birgalashib dadamga yordam beryapmiz. Axir hamyonni shu yerda topgandik. Ajoyib. Biror nima topildimi, janob? Ha, desa ham bo'ladi. Menimcha bu yerga hamyonni tushirgan odam o'ni do'konga xarid uchun borgan. Ha, sotuvchidan so'rab ko'rsak bo'ladi. Nimani? Unga hamyonning ko'rinishini aytinglar, shunda eslash mumkin. Shukiya xonimning yoniga men boraman. Xo'sh, bolalar? Yo'q. Senga nima dedi Alses? Kulchami? Mazali. Yo'q, sotuvchidan hamyon haqida so'radingmi? Voy, junursin, unutibman-ku. Shukiya xonim, bizga yordam berib yuboring. Hoy bolakay, o'z navbatingni kut. Xonimdan bir narsani so'rashim kerak. Dadamga tergov ishlarida qarashyapman. Xayrli kun. Tabriklayman. Rosa tarbiyali o'g'lingiz bor ekan. Salom xonim, ertalab hamyon topib olgandik. Mabodo mijozlaringizdan birontasi tushirib qoldirmaganmidi? Ha, shunday bo'lgandi. Ertalab bir xonim kelib, hamyonim qolmabdimi deb so'ragandi. Ha. Ha. Taxminim to'g'ri chiqdi. O'zim uncha-munchaga adashmayman. Yosh ketdi, qari ayol edi. Obro'li xonim bo'lsa kerak, lekin ismini bilmayman. Sekirroq, shumtakalar. Kechiring, xonim. Kechqisi yo'q, iltimos, u qaytib kelganda mahkamaga borishini aytib qo'ysangiz. Hoy, uni kimligini bilaman. Ertalab maktabga ketayotgan paytda unga urilib ketgandik. Ha, esladim. U shu yaqin orada yashaydi. Ketdikmi? Yaxshi, boraveringlar. Men hamyonni olgani boraman. Xo'p, yo'ldan qochinglar, politsiya. Janob. Qadir, jiringlataverma. Ko'rmayapsanmi? Hech kim yo'q qo'shaydi. Ehtimol eshitmayotgandir. Unga xat qoldirib ketamiz, shunda hamyonni qayerdaligini bilib oladi. Shu bilan tamommi? Ha, faqat kutsak bo'ldi. Sizlar bemalol o'ynaveringlar. Biz shunda ham o'ynab yuribmiz. Unda men siz davom ettiringlar. Borib ishlashim kerak. Yomon bo'ldi-da, deyarli ishni tugatgandik. To'g'ri. Kelinglar, darrov taslim bo'lmaymiz.
derazasi ochiq ekan. Bolalar, tergovni davom ettiramiz. Hozir derazadan kirib, egasi bor yo'qligini bilib chiqaman. Bo'pti, senga yordam berib yuboramiz. O'g'ri, o'g'rilar, o'g'rilar. Ayni vaqtda keldingiz, uyimni o'g'rilar tunashmoqchi bo'lishdi. Kim? Mana ushum takalar, ko'ryapsizmi? Unaqa emas, o'g'irlik qilishga kirmadik. Ichkarida hech kim yo'q. Voy, ana, ko'ryapsizmi? Uyimni tunamoqchi bo'lishgani ko'rinib turibdi. Rufus, ichkariga nega kirding? Nimalar qilyapsan o'zi? Ha? Yo'q, dada, uy egasi bor yo'qligini bilmoqchi edik. Nima? U o'g'lingizmi? Sira ishongim kelmayapti. Xonim, hozir tushuntirib beraman. Mana bu hamyon. Meni hamyonim? Demak, uni ham sizlar olgansizlar. Politsiya ham ularga sherik. O'g'rilar. Ya. Xonim, tinchlaning, bo'ldi, yetar, bas. Shoshmang, hozir tushuntirib beraman. Ko'rdingizmi, dadam hamyon egasini albatta topadi, demaganmidim? O'g'rilar, yo'qoling. Baribir, unga yordamimiz tekkanidan xursandmiz. Axir biz tufayli hamyon o'z egasini topdi-ku. Film Madaniyat va ma'rifat telekanalida o'zbek tiliga o'girildi.